Aka, uzr. Aka, uzr. To'g'am odamlarga mana shu pulni tarqatib, yaxshilik qilgin deb chiqarib yubordilar. Любой bitta zoidsiz pul yutib olasiz, okey? Любой bitta zoidsiz pul yutib olasiz. 5 ton, mana. Uka. 1, 2, 3, 4, 5, okey? 2000 so'm yutib oldik. Men senga nima degan? 5 deganman. Sen 9 bordingmi? Ha, bo'pti, okey, yana bir marta yutsangiz bo'ladi. Любой bitta son aytingda. 6. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, okey? San yetmassan, uka. Menga qarang, mana gaplashib kelasanmi? Voy, men sizga qo'limni tekkazmadim lekin, okey? Voy, men senga 5 tonman, sen 2 marta 9 so'raysan. Jonsan, mana bo'lyapti o'tdi. Nima deysiz, okey? Mahallan tursan nomman senga. Uni nima aloqasi bor, okey? Qanaqa aloqasi bo'lishi kerak senga, ukam? Da, qanaqa gaplashib kelasan bilan? Men sizga yomon gapirmadim lekin, Qanaqa okey? gaplashib kelasan bilan nomman? Aka, uzr. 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 O'zingiz ko'p so'kib tashlayapsiz, okey? Bekordan bekorga. Ударник ingiz qolib ketdi, okey? Naryoqda. Ударник ingiz qolib ketdi naryoqda, okey? Sumkangizni ol. Sumkalaringizni ol. Yur, yur. Брат, shundoq yordam berib olmaysizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yordam bermaysizmi, okey? Yordam chaqirsin, dafnom. Aday. Dafni. Asabiylashmang, okey? Asabiylashmang. O'sha to'g'ri o'zi. Yuring, bitta suv ichib olaylik, keyin gaplashib olamiz, okey? Ukam. Bitta suv ichaylik, gaplashib olamiz, Necha okey? to'rtsan nomman senga? Yana baqiryapsiz, okey? Daltonikmisan, ukam? Telegram поиск ga kirib "Sara match bot" deb yozadigan bo'lsanglar, 600 mingtadan oshgan shu kachlik botimiz chiqib keladi. Bunga kirib rasminglar bilan lokatsiyalarni tashlasanglar, sizlarga yaqin atrofda turgan chiroyli qizlarni chiqarib beradi. Yaxshi niyatda tanishsanglar bo'ladi. Mabodo xafa emasmisiz, okey? Nima xohlasan? Ya, mabodo xafa emasmisiz? Yo'q, ne xafa bo'laman? Чётки, чётки-yu hammasi. Ha, чётки. Ha, 5 olib qo'ying, okey? Ha, bo'lmasangiz bo'ldi, okey? Gap yo'q lekin.